Birinchi Bitta gapiradi, men eshitib turaman. Ha, Abduqodir. Abbos! Sizdan boshlaymiz. Yo'llanma bilan tabriklaymiz, ajoyib o'yin bilan tabriklaymiz. Taassurotlar. Endi gapiring. Abbos, hammani tabriklayman jahon chempionati chiqqaningiz bilan. Qanday o'yin, qanday o'tdi? O'yin haqida ham keling. O'zinglar ko'rdinglar, zo'r o'tdi. Sizlarni yutqizmadik. Siz Manchester City safida katta bosimli, katta uchrashuvlarda ishtirok etdingiz. Bugungi o'yin bilan solishtirganda Chempionlar Ligasi, mana bu o'yin. Baribir O'zbekistonda o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Akalar, zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob.